قلمي يشاركني الكلام يشاطرني المحبة والهيام وينثر شعره درا مضيئا لصحب طيبين هناك توبة قلشنين واجب لك وأنين فازل Allah Taala Nur Suresinin 31. ayetinde şunday deydi. Barchangiz Allohga tavba qilinglar, ey mu'minlar. Shoyatki shunda najot topsangizlar. Tahrim Suresinin 8. ayetinde ey mu'minlar, Allohga xolis tavba qilinglar, deydi. İmam Müslim Ağar ibn Yasar al-Muzani radiyallahu anhu da rivayet qilgan hadiste Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ey insanlar, Allohga tavba qilinglar ve undan mağfirat talab qilinglar. Men bir kunda 100 marta tavba istiğfar qilaman, dediler. Anas radiyallahu anhu rivayet qilgan muttafaqun alayhi hadiste Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah bandasining tavbasidan sizlarni birontangiz bepoyon kimsasiz cho'lda tuyasini yo'qotib, keyin topib olgandan ko'ra ham ko'proq xursand bo'ladi, dedilar. Abu Sa'id al-Hudri radhiyallohu anhu rivoyat qilgan muttafaqun alayh bo'lgan hadisda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam dedilar. Sizlardan avvalgi ummatlarning birida 99 ta odamni o'ldirgan bir kishi bor edi. U yer yuzidagi eng katta olim haqida so'radi. Uni Banu Isroil obidlaridan bo'lgan bir rohibga yo'llashdi. Uning oldiga borib, "Men 99 odamni o'ldirdim. Tavba qilsam bo'ladimi?" deb so'radi. Rohib, "Yo'q," dedi. Uni ham o'ldirib, shu bilan o'ldirgan odamlarning soni 100 taga yetdi. So'ngra yer yuzidagi eng katta olim haqida so'radi. Bir olim kishiga yo'llab qo'yildi. Unga 100 odam o'ldirganini aytdi. U o'zi uchun tavba qilish mumkinmi yoki yo'q ekanligi haqida so'radi. Olim, "Ha, tavba qilsang bo'ladi. Kim ham banda bilan tavba orasini to'sa oladi," dedi. Falon yurtga borgin. U yerda yolg'iz Allohgagina ibodat qiladigan odamlar bor. Sen ham ular bilan birga ibodat qil. Shaharinga qaytmagin. U yomon yer. U olim aytgan yurtga yo'l oldi. Yarim yo'lga yetganda vafot etdi. Rahmat farishtalari va azob farishtalari bu kishini jonini kim olib ketishda tortishib qolishdi. Rahmat farishtalari bu kishi tavba qilib, Allohga iqbol qilib qaytdi deyishdi. Azob farishtalari esa bu biron yaxshi amal qilgan emas deyishdi. Shu vaqt ularni oldilariga bir farishta odam shaklida keldi. Uni o'z o'rtalarida hakam qilishdi. Hakam, "Bu ikki yerni orasini o'lchanglar. Qaysi biriga yaqin bo'lsa, u o'shaniki bo'ladi," dedi. O'lchadilar va qas qilib ketayotgan yerga yaqin topdilar. Bas, uni rahmat farishtalari olib ketdilar. Yana bir sahih rivoyatda esa Alloh taolo nargi yerga uzoqlash, bunisiga esa yaqinlash deb buyurdi. Tavba Alloh taologa eng suyukli va dunyo va oxirat saodatiga sabab bo'ladigan amallardandir. Alloh taolo fazli kengligi, halim va mehrli bo'lgani uchun mu'minlarni tavba qilishga buyurdi va unga targ'ib qildi. Alloh taolo bandasining tavbasiga muhtoj bo'lmasa ham, uning qilgan tavbasidan xursand bo'ladi va katta bo'lishiga qaramay, har qanday gunohdan tavba qilsa, tavbasini qabul qiladi. Ko'p gunoh qilgan kishi Allohning rahmatidan noumid bo'lmasin. Alloh baribir meni kechirmaydi demasin. Allohga qaytib, astoydil tavba qilsin. Albatta tavbasi qabul bo'ladi. Shuningdek, tinimsiz gunoh qiladiganlar shaytonning "Xotirjam bo'l,
Allah keçiruvchi, tavbalarni qabul qiluvchi zot deyotgan vasvasasiga aldanib qolmasinlar. Chunki o'lim ulardan izin so'rab kelmaydi. Tavba qilmay turib o'lib qolishdan ehtiyot bo'lsinlar.